Assalomu alaykum, qadr baland qadrdonlar. Bugun 10-yanvar, xohlasam masjid haqida tanishtiramiz degandik. Juda mana steshkalarni qilib, uje nima deymiz? Bo'pti pashtet. 95% steshkalarni. Bismillah. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mashalloh. Mana hurmatli obunachilar, atoluk qismimiz ham uje tugab qoldi. Ustamiz oxirgi ishlarni qilyapti. Senet aytganidek, hamma olib ketdi, shartta rahmat. Senetni yordam qilganlarga mana qolda qolatda bo'lyapti mana masjid. Xullas oppoq masjid bo'lyapti. Oxirgi ishlari nasib sizlarni yordamingizlar bilan bo'lyapti. Hurmatli obunachilar, shu usta haqqidan ozroq qolgan. Kimlarga qancha ehson qilaman degan bo'lsa, pastda opisiyada qo'shishlaring mumkin. Bitta marmar toshlar kelyapti devorga yopishtirishga. Mana shu joyda ozgina qolgan patolog qolgan hammasi. Mana bu yerdan glavniy darvozasi eshigiga kiriladigan steshkalar bo'lgan bu yerda. Mana bu joyda ular ketib tushiryapti. Mana shu toshlar, mana ehson qilgan akalarimiz. Mana bu taraflari ham hammasi bo'lib qo'ygan. Bu yerdan ham kirish joyi mana katta hashar ishlari ketyapti. Mana o'tgan hafta ko'rsatdik tahoratxonani. Eshiklarni qo'yib bo'pti, hojatxonanikini. Yo'q, sulsullar qo'layapti mana. Mana eshiklari qo'yib bo'lingan. Bu ham tez kunda bitadi, xudo xolasa. Xo'p, endi tashqarini ko'rsatamiz, masjid ichini ko'rsataylik. Mashalloh, bu mana bu kirish, asosiy kirish joyi. Mana bu yerda ham juda oyoq kiyim yechadigan joylar bo'ladi. Bismillah. Mana jigarlar, assalomu alaykum. Uji masjid ichi tayyor gilam to'shashlikka. Bu hafta kelganimizda nasib bo'lsa, gilam to'shiladi. Mana ustalarimiz oxirgi ishlarni qilyapti. Mana xullas, hurmatli obunachilar, shu gap masjidda ishlagan ustalarimiz haqida ozgina kamchilik bor, faqat usta haqiga qolgan hamma narsa yetadi. Hammaga mana shunday masjidga nima deydi, ehson qilish deymizmi, hissa qo'shish nasib etsin. Durjalarga ham yuboringlar jigarlar. Gap yo'q, hammaga rahmat. Assalomu alaykum, qadrdonlar. Charchamayapsizlarmi? Ha, deb aytaman. Bugun 10-fevral, xudo xolasa yangilari bo'ladi. Obuna bo'lmaganlar obunani bosib, podsessa layklarni podsessa qilsalarmi? Trekkerlar kelibdi, lasettilar. Nexialar bor mana, har xildan. Bugun mashina ko'p. Shu obuna bo'lmaganlar obunani bosasizlar, jigarlar, layklar podsessa qilsalarmi? Hozir mashin bozorga kirib, yangi narxlarni tanishtiramiz. Laykni bosasizlar, jigarlar. Hurmatli obunachilar, mashinalar juda ham ko'p mana. Ana bozoriga kirishimizdan Nexia shulardan boshlaydigan bo'ldik. Aka, yili nechchi buni? 20. 2020. Xo'p, kraskalari? Top-toza. Top-toza. Pravegichi? 135, ha? 135 000 yurgan mashinamiz. Gazlari bor, ha? Bor. Chixollar ham yangi taqilgan ekan. Balonlari yaxshi. Oldi holatini ham ko'rishlaring mumkin. Gaz, 3-chi pakalini gaz ekan mashinamiz mana. Akkumulyatorlari ham yangi. Nech pul qilib berasiz aka buni? 9700. Kami? Bor. Variant qachi? Variant yo'q. Kraskasi top toza Nexel. Balondan ham xarajati yo'q. Telefoningiz nechchi aka? 91lik. 91lik. 189 79-77 ga aloqa chiqasizlar. Adres qayerdan bo'lyapti aka bu? Gulistondanmi yoki Sirdaryo? Ha, Zominning mashinasi ekan. Gazimiz 90, ha? Sapaskalari ham yaxshi turibdi. 9700 dollar, variantga yo'q. Mashinamiz Zomindan. O'sha nomerlarga aloqa chiqasizlarda, aka bilan gaplashib olasizlar. Jigarlar, 2000 dollarga mana Spark bor ekan, Choco Sweet'da. Balonlari yangi, ravon. Sanjar aka sizdanmi? Qoy. 2000 ga tushirib yuborsizmi Sparklarni? Yetadi, 2000 yetadi aka. Boshiga. Boshiga. Assalomu alaykum. 3 million arzon toza bor. 26 ming probek, kraskasi top toza, 2000. 20 mi, 23 mi? Agar 18. Ha, 18. Ho'p, ochib yuboring mana. Turgan ekan. Ha, yaxshi. Bitta tortib yuboringchi kapotini. Choco Sweet do'stlar, top tozasi mana. Katta motorligi abezlari bilan bo'lyapti bochka. Gaplashib tur hozir bir mana. Mana bochka. Top toza balonlarda xarajati yo'q. Tonirovka bor.
gazları yok. Vallahi mesela. Çerçeve. Sağlar yaşım kanlı. İlerten çıkmıyor mu? Mane. Ha bu joylar yan, bütün tuttum aşağıdan. Çikolada takıl gereken. Bunlar 18. yıl. Telefon numaralarını senlerken ne çiğdin onu? 97'lik. 277. 73-29. Akkaya kalak açmazlar. Top tazalardan ama köp koygen. Koralardan. Gentra 3. paydası. Lükü bile. Yani ya bu? 5000 probek. 5000 yana yürüyen. Kaçı akı veriyemiz? 4. paydalarına gazı var. Gazlar 4. paydalar. 6800 gibi var. 6800 ora kraskasi toza, ha? 4800. Mana o'rtoqlar 1 2 3. Ha, ana nima? Trekker mi? Premier. 4000. Trekker Premier ham bor. Ham borib ko'ramiz. Do'stlar, qora Gentra 16800 bo'lsa berib yuboraman deb turibdi aka. 5000 gana yurgan 4-chi pakalini gazlari bilan ekan. Polik. Xo'p. Podagrav sidina, magnitofonlari, hamma narsasi bor. Yuklarni ochib qo'ygan. Xo'sh. Mana gazlar. Gazları bilan ekan o'rtoqlar. Zapaskalar hali tushmagan. Yangi mashina. Xohlasang mana bundan ham bor. Har xilidan. Bunisi pochkami qanaqa? Bezluki va bu. 3000. Buni qancha qilib beramiz? Bu Yevropa M tonirovkalari ham bor ekan. 15200 ga beriladi. Bunisi 15200. ABS bormi buni? Bor, bor. Qanaqa ham bor ekan. Mana. Podagrav sidina bu bezluk prosta anaqa Yevropaga chiqqanimi shunaqasi. Xullas 3000 gina yurgan tonirovkalari bor. Sanjar akaga aloqa chiqasizlarda, aloqa chiqib gaplashib olaverasizlar. Xo'p, balonlaridan xarajati yo'q. Mexanikasi bor ekan-a. Mana bu yerda mexanikalari bor. Mana. Mexanikani qancha qilib beramiz? Mexanikani aka 14000 pul ketmadimi? 14000 ga beraveraman. 14000 ga beriladi. Kalpaklarni taqib olasiz. Bunda ham podagrav sidina. Yangi mashina. Gulistondan yangi mashinalar narxi mana shunaqa bo'lyapti, do'stlar. Mana kalpaklarni taqib olasizlar. Xo'p, Sanjar akada mana bu yerda Trekker ham bor ekan, Premier degan joydan. Trekker qanday bo'ladi? Premier nechchi motor bu, Sanjar aka? Bitta oching qani bu? Yeli nechchi edi bu? Ha, 20 ton. Hali pochka mashin bu anaqa ekonomichni motorligi bu, do'stlar. Mana. Yangi mashin demak, ha, 5 probek. Xo'p, Premier do'stlar. Agar tozasidan izlab yurganlar bo'lsa, Sanjar akaga aloqa chiqasizlarda. Buni qancha qilib berasiz, Sanjar aka? 21000 ga beraveraman. 21000. Ikkita pochka qilsak bo'lmaydimi? Yo'q. To'g'ri kelmaydi-da. 21000 dollar o'rtoqlar, yangi mashina. Salonning narxi 22000 dollar. Ha, salonning o'zi 22. Tekib ketmaydi demak mana mashinani. Avtomat. Mana, podagriflari ham bormi shunda? Bezprovodniy zaryadchik. Kojinniy salon. Xullas Trekker Premieridan. Ha, lyuklarimiz ham bor mana. Panorama tom deydimi, nima deydi uni? Turbo, Premier, hamma nimasi yig'ilgan ekanda bunda. Anamdan ochish kerak shekilli ichkarida. Ha, mana bu yerda. Mana bagajchalari. Zapaskalar. Bunlarni anonga ham beramiz, ha? Chiriz bankga so'rasan. Qancha bilan chiqadi bu? Buni hisoblamadik hali. Ha. Kecha 3-4000 bilan chiqib qolsa kerak. Ha. Nomerni bitta aytib yuboring, anasan kerak. 97lik 277 73-29. Xo'p, mana Cobalt so'raganlarda nima Cobalt olmayapsiz deganlarga mana pochka bu ham, ha? Ya yurganmi? Yo'q, pochka 23 faqat. Ha, 23 yurmagan hali. Xo'p, nechta pul qilib beryapsiz shunda yangi Cobalt? 14100 larga beraveraman aka. 14100. Avtomat, mexanika? Avtomat. Avtomat? ABS bor. ABS-ligi, balon yangi bunda ham. Full pozitsiyada endi bular endi. 474 km yurgan. Yangi mashina. Xohlasalaring, bundan ham gaplashsalaring bo'ladi. Cobalt, Trekker, Gentra, lyuki bor, lyuki yo'q, avtomat, mexanika, har xil ham bor. Ha, Zeus'da bu. Buni qancha? 13600 ga beraman. 13600. Hozir kirishimda Cobalt so'raganlar bor edi. Mana, yangilari o'rtoqlar 13600. Bu ham pochka, hali yurmagan. Mana salon, avtomat, 529 km gina yurgan, yangi mashina, salapanlari bilan turibdi. Endi motorlarni ko'rsatganimizda o'sha yangi mashina. Hammasi bor, 24. Ha, mana bu? Xo'p, bu qanaqa bo'lyapti 24 dami? 24.
Neçə pul oldu? 9000-ə verərəm. 9000 bolsa alıb gedə bilərsən. 24-ə 24-ə. Ha, mana zavod çıxanda bu şunda. Bir də çıxılca taqaslar, magnetofonları var bunlarda mana 220 kilometr gənə yürüyən Damas. Damas sorab yürüyən dostlarımız üçün yangiləri ham var. Har xilini mana Sanjar akamız taxlab qoyğan. Mana. Aha. Xullas boyagini umr Sanjar akaniki aloqa chiqasizlarda xohlagan mashinalaringiz Zeus, oq, Damas. Assalomu alaykum. Abdurahmon aka yaxshimisiz? Salomat. Tracker, Gentra, avtomat, mexanika hammasidan bor. Sanjar aka aloqa chiqasizlar, mana shu mashinalar hammasi Sanjar aka qarashgan mana do'stlar. Do'stlar, kechagina chiqqan deb turibdi aka. 2024. Nech pul qilib berasiz aka bu? 2600 naqdga beraman aka. Toza 8.5 bo'lsa-chi, 100 gaplashamiz aka. Ko'r. Yangi mashina o'rtoqlar 8500 dollar bo'lsa turib. Dushanba kuni, ha? Ha, nomer to'qiladi. Bugun telefon nomerlari aytib qo'ying. 97lik. 97lik 020 0001. 0001. Avvalasi bugun sotilib ketishi mumkin. Ertalabdan olyapmiz. Ertalabki bozor yangi mashina do'stlar. Kechagina chiqqan 153 kilometrgina yurgan mashina. Nomerlar o'sha. Adres qayerda? Gulistonmi aka bu? Guliston shahridan. Zavod tanirovkasi bilan. Mana, hop, bog'da emas. Nomerlar o'sha 2024 deyapti aka. Telefonlashib gaplashaverasizlar. Bu ajib bo'lsa harakat qilamiz tezroq chiqarishga. Avvalasi yana ham bugun sotilib ketishi mumkin. Mana Cheriz bank desa ham bo'ladimi aka bu? Qancha bir 3-4 ming dollar bilan chiqaman yo 1-2 ming bilan chiqaman? Bankka borish kerak-a? Sovlatamiz. 50 dollar bor. Ha, tushunarli. Shahar Gulistondan telefonlashib kelaverasizlar jigarlar. 14200 ani oq kobut 23 mi 24 mi 24 dehqonchilik mi deymanda? Ha. 14200 dedingizmi? Avtomat, ha? Avtomat. Abis. Abis hammasi bor. Qayerdan mashinaga? Mashina shu yerda 17da. 17da. Balonlari yangi mashina bo'lsa qancha yurdi? 600 km, 700 km'da yurdi. 700 km. Qancha bo'lar? 14 ga berib yuborasiz naqdga? Yo, 14 hozirroq qo'shadi. 14 tepas. Ha, 14 tepas. Telefoningiz necha og'a? 97lik 901 88 87 aloqa chiqasizlar. Dehqonchilik dehqonlar mashinasidan. Gaz o'rnatmadingizmi hali? Benzinda mashina. Avtomat. Sizlar qiziqdimi bunda? Fotograflari yo'q qo'shaydi. Magnetofoni ham yo'q ekan hali, ha? Mana hali shunday. Nima sotib olyapsiz bilmasdan? Mining axir buni yangi mashina. Yangi kitob kitoblari ham hamma narsasi bor. Kraskasi toza mi axir? Kelgan yo'q hali. Ha, mana. Boyagi nomerlarga aloqa chiqib olaverasizlar. 17 danman dedingizmi? Ha, 17. Mana bu 17 mi bitta? 17 sotib. Oqoltiray. Oqoltir. Mana kobultlardan nima olmayapsiz deganlar uchun yangilari bor ekan mana. Hozir yurganlar bu kimdan? Bu nechi pul? Ya, siz ham yangi boylardanmi deymanda? 2020. Buni 83 ming bergan. 83 ming probek. Buni qancha qilib beramiz? 500 beramiz. Qancha? 12 ming. Mana nomerlari? Ha, 94163 2552 ga aloqa chiqamiz. Bu balonlari yaxshi. Kraska toza, ha? Gaz bor. Nechtalik gaz? Gaz 90 tali. Ha, pokolenie 3 4. 3-chi pokolenie gaz. Mexanika korobka ekan. 86 ming ekan kuyurgani. 86 ming yurgan ekan og'a. Vid registratorlari bor. Mana bu narsalar bizning onlayn do'konda bor. Keyin mana olishlaring mumkin. Bu ham 17-inchi safoz, ha? Oq oltin 17dan. Mana Damas'ni yangisi ya. Ey, Cobalt'ni yangisi va mana yurganlari ham bor ekan. 86 ming yurgan. Gaplashib olaverasizlar o'rtoqlar. Cobalt'lardan har xildan olishga harakat qilamiz. Bunisi nechinchi yil? Yo'qmi egasi? Bu nechi pul bo'ldi aka Cobalt? 14 ming dollar. Avtomat, ha? Mexanika, mana bu qoshlarni qo'yib, akalar siz tuzib qo'yibdi. Laboydi, tosh tekkan. Yili nechchi bo'lsa aka buni? 14. 14-yil 179 ming yurgan. Vid registratorlari ham bor. Nomer nechchi yozamiz? Yozamizmi telefon nomer? Ha, yozasiz. Nechchilik telefoningiz? Aka, ayting-chi. 97lik 224
33-83. Adresimiz qayerdan aka bu? Shu yerda Mirzoboddan. Mana ular 17 talikmi deyman da, 17 ja baland turibdi-da. Traskalari qayerlarda bor? Traskasi yo'q. Toza. Gazi yo'q. Gazi yo'q, benzinda. Spoilerlar taqib, mana ko'rishlaringiz mumkin. Taxlab qo'yibdi akalar. Mana 17 talik qo'ysa ancha baland bo'lar ekan mana. Mana undan baland turibdi-da. Xullas o'sha nomer variantga berasizmi aka? Yo'q. Naqdkami? Oxiri qancha qilib berasiz? Bo'ladiganini ayting. 10. Pochka bo'lsa olib ketaversin. Do'stlar, pochka, ya'ni 10.000 dollar bo'lsa mana shu 14-yil Cobalt avtomashinamiz. Mana har xildan olyapmiz, yillik har xildan. Kelishaverasizlar. Hurmatli obunachilar, Malibu istab yurganlar uchun 2012-yil qora rang. Xo'p, balonlarni almashtirgan ekanman. Diska balonlarni almashtirgan, juda kattasini qo'yibdi aka. Xo'p, kraska holatlarini hammasini so'rab o'tamiz. Mana. Endi 13 ga bo'lmaydi. Tomlari ham Alicantara ekan. 174 ming yurgan. Kraska holati qanday aka buni? O'ng taraf burchagida. Shunda qora rang bu. Ha. O'ng burchagida. 2012 3-chi pozitsiyasi. Yuklari ham bor. Bular endi 2.4 motor bo'ladi-da, mana nima deydi? 4-chi pakalini ham metanlarimiz bor ekan. Bu Malibu'ni qancha qilib beramiz? 15 ming dollar so'rab turilibdi, kami bor. Variantlari? Variantlarga ham gaplashamiz. Variantga ham yashichi gaplashamiz. Telefon nomerchi? 99-lik 475 14-24 ga aloqa chiqasizlar avtomat. Mana bu balonja protektor baland ekan, tegmaydimi? Yo'q. Yumshoqqan yurar ekan-da. Xullas aloqa chiqasizlar, Gulistondan-a mashina. Tushunarli. Xo'p, hurmatli obunachilar, yo'l ustiga ham chiqib ketgan mashinalarimiz. Malibu BMW ga o'xshab turibdimi? Juda diskalari BMWnikimi? Yili necha aka buni? 2012-yil. Balon yangi qo'yilgan. Ha, mana ochiqmi? Kraskalari qayerda bor dedingiz? Kraskasi bor, ikkita bamperda faqat bamperda nima o'qilgan deyapti aka. Sizgami? To'rtinchi pakalini gazlari bor ekan-ku mana. Yo'q, gaz balonda o'zi yo'q. Gaz balon, gaz ham narsasi bor. Gaz balonda o'zi yo'q. Qo'yib olsa bo'lar ekan-da. Qo'yib ham beraman. Yaxshi. Mana telefon nomerlarmi? 99-443-0886. Qayerdan adresimiz? Guliston mahalladan. Mana. Taxlangan ekan-da. Vaalaykum assalom. Mana o'rtoqlar mashina. 153 ming yurgan mexanika. Nalari ham polni o'tiravering. Tomlari Alicantara ekan. Xullas, polni taxlangan mashina. Avorot dislari shunaqa. BMW diskalarini qo'yib, qayerga gaz balon qo'ysa bo'ladi-da? Nima turibdi hozir? Hamma narsasi turibdi. Bitta gaz balon tiqib beramiz, bo'ldi. Tushunarli. 2012 dedingiz, ha? 12. Biz 53 ming turadik. Pul zarur bo'lgan bo'lsa sotib olganmi? Ha? Mana, narxini qancha deymiz aka buni? 13.5 deyapmiz aka. 13.5. Shunda gaz balon ham ichida bo'ladimi 13.5? Qo'yib beramiz aka. Mana. Telefoningiz o'sha boyagi laboydagi. O'sha laboydagi. Kraskasi toza, o'rtoqlar. Sizda gaplashib olasizlar. Guliston mahalladan mashinamiz. Tushunarli. Mana Malibu. Hurmatli obunachilar, Guliston mashin bozor mana buyoqlargacha chiqib ketgan. Xuddi ko'cha to'la mashina hamma joyda. Narxlar lekin qimmatroq. Narxlar hali ham shu tushgani yo'q. Faqat shu 12 degan mashina arzonroq ekan shu. Hurmatli obunachilar, 2012-yil Lacetti Gentra stilida diskalar qo'ygan. 17 mi bu? Kraskasi qanday? Kirillo kapot. Orqa qarang. Ikkita kalinkada. Ha, probeglar qancha bo'ldi? 300 ming yurgan. Ikkinchi pozitsiya mashinamiz. Mana. Ko'rishinglar mumkin. Oldida ko'rsatib o'tamiz.
Hop, biri 8 motor. 8. Açılgan motorlar? Açılgan qilingan. Moyamaydi. 3-chi pokoleniya gazlari bilan ekan o'rtoqlar. 7800 so'rayapmiz, qani bor? Ha, variant ham 2000 bo'lsa chiqarib yuboramiz. 2000 dollar boshiga. Butun O'zbekiston bo'yichami yoki faqat Sirdaryogami? O'zimiz. Jizzax. Ha, shu atroflarda. Variantga degan joyiga o'rtoqlar 2000 boshiga. Telefon nomer 99 479 479 1882 ga aloqa chiqasizlar. Hozir bagajlarni ham ko'rsatib qo'ying. Yana bormi? 97 ligan bor ekan. 247 2793 ga ham aloqa chiqsalaring bo'ladi. Qozonlari bit-butun. Ha. I gazimiz 100 a? Gazimiz 100 ta. Mana shu yerda sal nimadir bo'lgan ekan-da. Yaxshi. Aloqa chiqasizlar o'rtoqlar. Nomerlar o'sha variant degan joyiga 2000 dollar boshiga. Faqat Sirdaryo, mana shu Jizzax shu atroflariga. Tushunar. Xo'p, Nexia 2 o'rtoqlar. Uxlayaptimi? 1.5 tons, 2009 yil, konditsionerlar bor, gidravlik rul. Bu almashganmikan usilitlar? Yo'q, o'zidan qolgan. Qayerda kraska bor? Otash? 7-chi yilda bor ekan. Narigi taraf. Qirilganmi biron narsaga? Yo tekdimi? Bo'lganda nega? Ha, shunaqa. Qancha qilib beryapsiz buni 2009? 4800 so'rayapsiz aka. Kelishamiz. 4800 da yana kelishadi. O'zingiz nomingizda, ha? Ha. Ya dadangiz nomidami? Yo'q, nomi. Variantga chiqaraman 1.5 bo'lsa. Ana, 1.5 ming bo'lsa buni ham variantga beramiz deb turibdi. Sumkalari bilan ana gazlari bor. Orqalarida sal to'g'rilangan joylari bor ekan. Telefon nomeringiz nechta uka? 97. Otash 97lik 246 00 93 ga aloqa qilsalaring bo'ladi. 1.5 ming haqiqatdan beramiz variant bo'lsa. Beramiz. Shu O'zbekiston bo'yichami yoki faqat shu Sirdaryo atrofida? Sirdaryo bo'yicha. Sirdaryo bo'yicha. Adresimiz qayerda? Kamsomol. Kamsomol. Guliston tumanida. Buni gaplashib olasizlar, o'sha nomerlarda yozib qo'yamiz, aytib ketamiz. Ukamizda Spark ham bor ekan. Yili nechchi buni? 2012. Probegi? 146000. 146000 yurgan. Narxichi? 6000 so'rayapman aka. 6000. Kraskasi bormi aytib ketdi? Ha, toza kraska. Bu 1lik motor ekan-da. Gazi bor, 3-chi pokoleniya gaz. 4ta balon yangi. Ha, balonlari yangi mana. Variantga beramizmi buni? Yo, variantga chiqmaydi. Chiqmaydi. Kim aytgan? O'zingiz aytgansizmi? Bular barini sotib nima alim fali olyapsizmi? Mana 2012 mexanika. Gazlari bilan. Ondan narsadan chiqib ketdi-da Spark degan yozuv bor. Xullas, shunaqa narxlar o'rtoqlar. Balonlari bunda ham yaxshi, yangi taqilgan ekan. Gaplashib olasizlar jigarlar. Telefon nomerini yana bir aytib yuboring, nima? 97lik 246 0093 ga ham aloqa chiqsa bo'ladi. Shu Spark degan. Ha, Nexia 2 va Spark. Ha, kanizlarda sal qirilgan joy bor ekan-da. Ha, shunday. Yaxshi.